majburiy erga tekkan bo'lsa yoki uylangan bo'lsa, mana shunaqa holatlarda ayollar va erkaklar bir-birini tushunishmaydi, bir-biriga moslasha olmaydi va mana shu turmush o'rtoqlarini faqat salbiy tomonlarini ko'rishadi. Ularni ijobiy tomonlarini ko'rishga harakat ham qilishmaydi. Albatta bu psixika, bu ong. Agar ayol kishini ayniqsa undan oldin sevgilisi bo'lgan bo'lsa yoki erkak kishini undan oldin sevgilisi bo'lgan bo'lsa, hozirdagi turmushdagi partnyoriga shirin so'zlarni ayta olmaydi. Doimiy ravishda taqqoslaydi, doimiy ravishda o'sha turmush o'rtog'i yutqazgan bo'ladi va mana shunaqa holatlarda psixologik tomoni shundaki, qalbini ochishga tayyor bo'lmaydi, bunga harakat ham qilmaydi. Lekin ko'p holatlarda shunaqa bo'ladi, agar ikkinchi partnyor, ya'ni erkak yoki ayol ozgina sabrli bo'lib, ko'nglini olishga harakat qilsa, bekordan aytishmaydi mehr ko'zda deb. Mehr ko'zda deb aytamizki, ko'nglini olishga harakat qilsa, ko'p e'tibor bersa, ko'p mehr bersa agar sevilib ketish ehtimoli juda ham baland-da.